Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Agar sizni yo'tal bezovta qilsa, agar sizni surunkali yo'tal bezovta qilsa, arpa bodiyon urug'i yaxshi samara beradi. Buning uchun 1 choy qoshiq o'simlik urug'i 1 stakan qaynoq suvda damlanadi. 1 soat tindirilgach, damlama sovigandan so'ng suzilib, sharbatni ajratib olinadi. Sharbat 3 qismga bo'linib, kun davomida ovqatdan so'ng ichiladi. Muolaja davomiyligi 2 kun. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.